Assalomu alaykum, hurmatli aziz teletomoshabinlar, qadrli muxlislar, yana efirda OKMK telekanalida samimiy suhbat ko'rsatuvimiz boshlandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Bugun albatta sizni qalbingizga yaqin bo'lgan, aynan mana shu Olmaliq shahrida ijod qilgan, o'zini betakror san'atlari bilan ko'pchilikni qalbidan o'rin olgan ijodkorimiz bilan birgalikda suhbat quramiz. Demak, efirda samimiy suhbat ko'rsatuvi. Dunyo dunyo bo'lmoq uchun roshno kerakdir. Yaxshi yomon kunlaringda oshno kerakdir deya bejiz kuylanmagan bu qo'shiq mana shu bizni tomosha qilayotgan aziz muxlislarimiz orasida tinglaganlari va eshitganlari bo'lsa ne ajab. Shunday ekan, bugungi samimiy suhbat ko'rsatuvimiz mehmoni o'zini chiroyli san'atlari bilan hammamizga manzur bo'lgan san'atkorimiz Anorqulov Tohirjon aka bo'ladilar, ya'ni Tohir do'st degan taxallus bilan mana shu xalqimizga manzur bo'lgan san'atkorimiz. Tohir aka, kayfiyatlar yaxshimi? Demak, Anorqulovlar sulolasining biz xonadonlaridamiz. Bir chiroyli go'zal mahalla, Sufi Ollayor hazratlari nomlari bilan yuritiladigan bir go'zal mahallada mana shu aynan Anorqulovlar sulolasining xonadonlaridan olib boryapmiz. Shunday ekan, o'sha bir mana shu xonadonga kirganimizdan biz ko'nglimizga bir o'sha siz kuylagan ro'shnolik kirdi. O'sha bir, demak, insonga bir haqiqatdan ham do'st kerak, yaqin qadrdon kerak degan so'zlar bejiz emas. Bugun ijodingizda qanaqa bir o'zgarishlar bo'lyapti? Mana bundan 30 yil avval oldingi o'sha ijod mahsulotlarini, siz kuylagan kuylar, qolaversa o'sha ustozlarni mana shu kasetalarda kuylagan kuylarni saqlab siz olib qo'yganligingizni xalqimizga, muxlislarimizga ko'rsatish uchun aynan shu yerga qo'ydik. Keling, endi o'zingizni mana shu ijodingizdagi o'zgarishlar, yangiliklar, mana mustaqillik sharofati bilan nima ishlar qilinyapti? Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Ijodimizda yangiliklar ko'p. Xudo xolasa yangi qo'shiqlar chiqarish niyatidaman. 10 yilcha bo'ldi. Anafis bo'lib qoldi. Ma'lum sabablarga ko'ra. Hozir yanada jo'shqin hayratga kirib, yangi qo'shiqlar chiqarishni boshlayapman. Oybek Sultonov do'stimiz, Xurshid Rasulov, Tohir Makamov shular bilan hamkorlikda, hamkorlikda Qo'qonda Naziriy degan shoir bor, Bahrom Usmonov bor ustozimiz, Olmaliqda Nabaka bor, Nabi Jo'rayev degan ustoz hamkorligida. Shu Ahmad Yassaviyni so'zlaridan ko'proq foydalanish niyatim bor, Normurod akani so'zlaridan. Demak, o'sha aynan mana shu do'st Normurod Narzullani qalamlariga mansub desak, menimcha adashmagan bo'lamiz albatta. Keling, o'sha mana shu ilk marotaba kuylagan kuylaringiz, qo'shiqlaringiz, mana shu Olmaliq shahrida yashayotganlar yaxshi biladi. Qaysi qo'shiqlarni kuylab shu davralarga, tadbirlarga chiqqansiz? Birinchi Olmaliq qizlari bilan 1993 yil. Shu qo'shiqlar paydo bo'lishiga men Tohir Makamlar yordam bergan, ko'maklashgan, Xurshid Rasulovlar 93 yil Do'stni asra, Olmaliq qizlari paydo bo'ldi. Hozirga kelib men zamonaviylashtirib, ya'ni yangiliklar kiritib, yanada yaxshi yangi qo'shiqlar davomchilarini qo'shib kuylamoqdaman. Xudo xolasa yana 10 qo'shiq tayyor. Ana shu hozircha sir, xudo xolasa bo'ladi. Olmaliq tug'sa, Olmaliq 2 bor seriya, Olmaliqqa qiz uzating degan qo'shiq 97 yil paydo bo'ldi. Mana Oysara dada va o'zi yordamlashib meni o'zimdan chiqqan g'oya. Keling, Tohir aka, endi o'sha ilk marotaba 93 yil dedingiz, Olmaliqqa qiz uzatingdan bir ozgina eshitaylik. Oltin olmang, duo oling, meni sizga duoyim, yaxshi kuyov ato qilsin qodir egam xudoyim. Ikki dunyo ko'rmagaysiz sira kamlik iloyim, ikki dunyo ko'rmagaysiz sira kamlik iloyim. Olmaliqqa qiz uzating, asrasin uni xudoyim. Olmaliqqa qiz uzating, asrasin uni xudoyim. Aziz teletomoshabinlar, demak, mana shu Olmaliqqa qiz uzating deyilgan so'zlar bejiz emas. Demak, harakatingizni qiling, albatta Olmaliqning yigitlari sizni qizingizni baxtli qiladi degan bir yaxshi niyatda aytilgan qo'shiq. Demak, yaxshi niyat guruhidan bir go'zal tarona tinglaymiz.
Acab sırlar, acab sırlar, acab sırlar varmış Zuhri samada. Umur az yetermiş akar deryada, akar deryada. Umid yıldızları varlar samada. Men baktım top geymen kaydıl rabada, kaydıl rabada. Bizni ham sevgüçü vardır dünyada. O'xshash bo'larmiz, taqdir bir-biriga tutash bo'larmiz. Oshiqlar orzusi o'xshash bo'larmiz, taqdir bir-biriga tutash bo'larmiz. Ko'ngillarda uchmas otash bo'lar, alo bo'lar emish ahdi vafoda. Şeyda gözler uçraşar, muradım görer ben uşal bernada, uşal bernada. Bizni ham sevgüçü vardır dünyada. Acab sırlar, acab sırlar, acab sırlar varmış Zuhri samada. Akar deryada, akar deryada. Umid yıldızları parlar samada. Men baktım topkayman kaydıl rabada, kaydıl rabada. Bizni ham sevgüçü vardır dünyada. Tomosha qilayotganingiz OKMK TV'da samimiy suhbat ko'rsatuvimiz. Demak, bu galgi ko'rsatuvimizni aynan Olmaliq shahrida ijod qilayotgan va ijod qilgan aynan mustaqillikning ilk yillarida o'zlarini shirali ovozi bilan hammamizga, hamma tinglovchilarga, hamma muxlislarga bir yoqqan qo'shiqlarni ijro etib kelgan san'atkorimiz, demak, Tohirjon Do'st bilan birgalikda suhbat quryapmiz. Tohirjon aka, albatta o'sha sizni chiroyli qo'shiqlaringizni tinglagan, eshitgan, qolaversa o'sha bizni mashhur san'atkorlarimiz ham o'sha 93 yillarda bir katta davralarda sizga alohida navbat berganliklarini va o'sha audio tasmalarga tushib hamma joyga tarqab respublikamizda, demak, shu Tohir Do'st degan bir xonanda bor ekan, yaxshi niyat degan bir guruh bor ekan degan so'zlar o'sha davrda tarqalishi juda ham bir katta mashaqqat talab qilgan o'sha davrda. Keling, shu audio tasmalardan bir ozgina eshitaylikda o'sha davrni muxlislarga bir eslatsak-a. Demak, Xurshid Rasulov. Ajoyib sizni ushalgan. Tohir Mahkamov musiqani chalgan. Qani, shu tadbirda, shu tantanada sizni e'lon qilganligini mana o'sha magnit tasmalarda tarqatilgan. Hurmatli qo'shiq shinavandalari, siz
sizlar uchun olmaliqlik yaxshi niyat guruhining xonandasi Oxirjon Anorqulov o'zining dil qo'shiqlarini taqdim etadi. Mustaqilligimiz 30 yillik bayramini nishonlayapmiz. Mana shu bayram hammamizga yanada yaxshiliklar olib kelsin, yangiliklar olib kelsin. Hammani mustaqillik bayram bilan tabriklayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Hammani oilalarda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Mana o'zim men ma'rif bo'yicha kutubxonada 40 yil ishlab pensiyaga chiqqanman. Mana shahrimizda shu mustaqillikdan beri shunaqangi chiroyli o'zgarishlar bo'ldi-ku. Ko'rib ko'zing quvnaydi, yashnaydi. Bundan buyog'iga ham yashnasin, gullasin. Olmaliq metallurgiya kombinatida ishlayotgan barcha ishchilarimizni, ayollarimizni, qizlarimizni mana shu kirib kelayotgan mustaqillik bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ularga omadlar tilayman. Olmaliq to'g'risidagi ko'plab qo'shiqlaringiz bor, olmaliqli qizlar. Keling, mana shu qo'shiqni yaratilishiga biroz nazar tashlasak. Olmaliq qizlari. Kimni qalamiga mansub bu? Sabirjon degan do'stimdi. Aha. Qalamiga. Musulmon. Qayerlik bu yigit? Olmaliqlik. Olmaliqlik. Olmaliq. Birga o'qiganmiz. Aha. Yoshlikdan do'stlashganmiz. Shu menga hadya qilindi. Bu qanday bo'lib birdaniga shu olmaliq qizlari degan bir qo'shiqni qilgisi kelib qoldi. Yuragimga yetib keldi-da bir nasib bo'ladi. Yaxshi niyatlar bilan shu mana shu qo'shiqni yaratganman. Olmaliqda hamma qizlar baxtli bo'lsin deb. Singillar, qizlarimiz baxtli bo'lsin deb yaxshi niyat bilan shu qo'shiqni chiqarganman. Endi hamma ijodkor ham
o'zini tug'ilib o'sgan, o'zini yashayotgan maskanlari haqida qo'shiq qilavermaydi. Mana bu sanoqli san'atkorlarda kuzatiladi bu holat. Demak, o'sha sizni o'sha vatanga bo'lgan, o'sha tug'ilib o'sgan yurtga, tug'ilib o'sgan mahallaga, shaharga bo'lgan bir hurmat e'tiboringizning nishonasi, demak, ostonadan boshlanadi. Vatan ostonadan boshlanadi. Demak, keling o'sha qizlarimiz uchun, olmaliqlik go'zal qizlar uchun o'sha olmaliqlik qizlar qo'shig'ingizni efirga uzatsak. Marhamat. Olmaliqni qizlarini bilmaysiz, bir ko'rib oshiq bo'lmay qolmaysiz. O qizlar go'zal qizlar, yuzlari anor qizlar. O qizlar go'zal qizlar, yuzlari anor qizlar. Aziz teletomoshabinlar, dasturlarimiz davom etadi. Bugun mamlakatimizda mustaqilligimizni 30 yilligi oldidan juda ham ko'p chiroyli tadbirlar, tantanalarga tayyorgarliklar bo'lyapti. Shu jumladan OKMK telekanali ijodkorlari ham aynan mana shu sana bilan bog'liq bo'lgan ko'rsatuvlarni tayyorlashga kirishgan. Shu o'rinda Yangi O'zbekistonda
tinch va farovon yashaylik shiori ostida biz ko'rsatuvlar tayyorlayapmiz va efirga uzatyapmiz. Ana shu ko'rsatuvlardan biri, demak, samimiy suhbat ko'rsatuvimizni ham bugun biz mustaqilligimizning 30 yilligi oldidan tayyorlayapmiz. Mustaqillik bayramlari muborak bo'lsin, Tohirjon aka. Keling, o'sha ilk mustaqillik yillari haqida yana suhbatlashsak, chunki o'sha davrdagi ijodingiz, o'sha davrdagi bir ijod mahsullari bizning ustozimiz Oysara Dadayeva aynan o'sha vaqtda mahalliy radio kanali orqali sizni qo'shiqlaringizni efirga uzatib turganlar, shu jumladan o'sha ko'plab efirlarda sizni qo'shiqlaringizni muxlislar eshitgan. Keling, o'sha davrdan ozgina muxlislar e'tiboriga havola etamiz o'sha radioda uzatilgan so'zlar. Umidsizliklarni so'ldirguvchi, g'am alamni so'ndirguvchi ilohiy xilqatdir. Qo'shiq uni tinglarkansiz, o'zingiz his etgan sog'inchni tuyasiz. Sog'inasiz, sog'inasiz, sog'inaverasiz. Qo'shiq bu aslida sog'inchning ikkinchi nomidir balki. Bugun sizning e'tiboringizga havola etilayotgan bir dasta qo'shiqlar guldastasi Omad studiyasi orqali taqdim etilmoqda. Bu qo'shiqlar guldastasini sizga olmoliqlik xushovoz xonanda Kamolot 97 shahar qo'shiqlar ko'rik tanlovining mutlaq g'olibi Tohirjon Anorqulov taqdim etmoqda. Aziz zamondosh qo'shiq shaydosi, ushbu qo'shiqlar guldastasi sizga atalgan. Tinglang xayolotning, ishqu muhabbatning, sog'inchning ko'z ilg'amas kengliklari aro parvoz eting. Bu qo'shiqlar guldastasi yaxshi niyat guruhining xush ovoz xonandasi Tohirjonning qalb qatlaridan, vujud vujudidan, yetti tomiridan jon kabi quyulmoqda. Bu jon sizning joningiz aro payvasta bo'lsinu Tohirjon Anorqulov ilohiy ilhom ijodiy parvozning oydin yo'llari aro qanot qoqsin. Oq yo'l sizga, Tohirjon. Menga to'sibsiz. Shunchaki ham qishloq. Lekin usiz to'g'ringizda hech narsa degan. Yamoqqa aso kerakdir.
yediganasi bormi bu hech kimda? Voy. Mana sen. Boshimdan chiqqan. Shahar sotdi. Endi Tohir aka, sizni o'sha bir suhbatlarimizda eshitganmiz. O'zbekiston teleradio kompaniyasi o'sha mustaqillik yillari arafasida o'sha alohida qo'shiqchilarni taklif qilib, qo'shiqlari tasvirga olinardi va o'sha mustaqillik kunlari efirga uzatilardi va katta davralarda mustaqillik bayrami nishonlanardi. Siz aynan shu mustaqillik bayramlarida ham qo'shiqlar kuylash baxtiga muyassar bo'lgansiz. Bu ham o'zidan o'zi bo'lmaydi. Shunda qaysi qo'shiqni kuylagandingiz? Va shu jarayon qanday bo'lgandi? Shu haqida ham gapirib bering. Ustoz Oxunjon aka madalib qo'shiqlar bilan mana shu unutmoq osonmas bizlarning qo'shig'ini menga Saparboy aka. O'sha paytda O'zbekiston teleradio kompaniyasi musiqa direksiyasi rahbari edi. Safar aka, ha. Dardingiz Oxunjon aka, Oxun madalibga o'xshar ekan. Shuni qo'shiqlarini aytasiz, sizga yarashar ekan deb. Rahmat. Mustaqillik bayramiga Oxunjon aka madalibni unutmoq osonmas qo'shiqlarni aytganman. Ha, demak o'sha tanlovlardan o'tib, o'sha badiiy kengashdan o'tib, o'sha o'tish ham qiyin edi. O'tish ham qiyin edi. Badiiy kengashda ustozlar o'tirar edi, u yoqda o'shalar eshitib ko'rib, keyin ruxsat bersagina efirga uzatilardi. Rahmat. Endi mana doirani bejizga bu yoqqa qo'yib qo'ymadik. O'sha doirada bir yaxshi narsalar aytib berasiz bizga. Yaxshi bo'lardi. Ona jonim qaridan oppoqga bitar ushdi Ixtiyor xonadoniga baxti bor kelin tushdi Ona jonim qaridan oppoqga bitar ushdi Ixtiyor xonadoniga baxti bor kelin tushdi Kelar dubora Keling shu ustozlaringiz haqida gaplashaylik. Kimni o'sha mana shu san'at yo'nalishida, san'at sohasida siz kimlarni ustozim deb bilasiz? Kimlarga havas qilasiz? Avvalo
G'oybona ustozlarim son sanoqsiz ustozlarim ko'p. O'zimdan yoshlarni ham ustoz deb bilaman. Qo'shiqlari yaxshi aytilsa, she'rlari ma'qul kelsa. Avvalo vatan ostonadan boshlanadi deganday mana shu Olmaliqda bizdan katta qo'shiqchilar bo'lgan, ularga havas qilganman. Oldinda menga davralarda bir-ikki juft qo'shiq aytdirib, navbat berib, navbat berib, shularni unutsak bo'lmaydi, unutishga haqimiz yo'q. Kimlar masalan? Xotirlaylik shularni. Ha, Turdiyev bor. Aha. Abdunabiy Saroboyev bor, Erkin Jalolov bor, Rustam aka bor, Boyjigitov bor, Azim Umarov bor, Jo'rabek Eshonqulov bor. Ko'proq she'r tanlashlarimda menga yordam bergan ko'plarga tanish bo'lgan mana shu Abdurashid Hasanovni bilasizlar. Aha. Mana shu akamizga ham rahmat. Keyin mana shu Oxin akalarga havas qilib Tohir Makkam, Oxin akalar birga ijod qilamiz, yordam qo'lini cho'zgan Qurshid Rasulov. Mana hozir Oybek Sultonov bor. Ko'p yordam bermoqda. Ortiq Otajonov. Rahmatjon Qurbonov. Mana shu Azimullaxonov bor. Bu yerda biz ko'ryapmiz Abdurob Olimovni, Sherali Jo'rayevni o'sha bir magnit tasmalarini shu davrgacha mana saqlab, ularni eshitib, ulardan yana bir narsalarni o'rganib kelyapsiz-da. Balki o'chgan edim yodingdan. Shirin xayolingni buzdimmi? Laylo, laylo, sening yodingdan. Bir dam ko'rmoqchi edim o'zimni. Laylo, laylo, sening yodingdan. Bir dam ko'rmoqchi edim o'zimni. Laylo Senga yolg'iz saqlaganim qalbimni ochay Laylo Agar ishqimni rad etsang qaylarga qochay Laylo Endi keling o'sha mustaqillik bayrami munosabati bilan bir chiroyli tilaklaringizni eshitsak muxlislarga marhamat. Mustaqilligimizga tilaklarim butun dunyomiz tinch bo'lsin, vatanimiz, O'zbekistonim. Hammani uyida yaxshi kunlar ko'p bo'lsin, topganlariga fayz baraka tilayman. Aziz teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Biz ham ushbu tilaklarga qo'shilamiz. Xonadoningizdan tinchlik, totuvlik, fayz va barakot aramasin. Ilohim, har doim yaxshilikda diydorlashaylik. Qalbingizga qo'shiq sig'adigan darajadagi kayfiyatlarni tilab qolamiz. Sog'omon bo'ling.